Assalomu alaykum, texnik gadjet shinavandalari. Siz bilan To'rayev Akmaljon va Akmal UZ jamoasi. Bugungi dasturimizda Intel kompaniyasi endi faqat kompyuterlar uchun emas, smartfonlar uchun ham chipsetlar ishlab chiqaradi. Keyingi xushxabar Redmi Note 10 Pro egalariga. Undan keyingi xabarimiz esa Vivo uchaydigan kamera qilmoqchi. Ajoyib. Unda bizni dasturimizni oxirigacha kuzating. Intel kompaniyasi endi smartfonlar uchun protsessorlarni ishlab chiqarishni boshlaydi. Avval oldinroq biz Intel kompaniyasini faqat kompyuterlar uchun protsessor ishlab chiqarishini tanir edik. Endi monopolistlar qo'rqinglar. Bularga tushida ham kirmagan bo'lsa kerak bunaqa qo'rqinchli tush. Kirin, Snapdragon, MediaTek, Exynos, kompaniyalari qaltirashni boshlashgan, bunga ko'p ishonaman. Bekordan bekor bo'lmasa kerak, Intel kompaniyasi bu loyihaga 2 milliard dollarni tikkan. Kutamiz 2022-yilni. Keyingi juda ham katta xushxabar Redmi Note 10 Pro egalariga. Nima deb o'ylaysizmi? Qulayroq o'tiring. Ketdik. Xiaomi kompaniyasi o'zining Redmi Note 10 Pro telefoniga yangi dastur kiritdi. Bu yangi dasturning qulayligi keyingidan iborat. Unga operativ xotira kengayishi mumkin. Qanday qilib deysizmi? Bu yangilik emas, aslini olganda kompyuter egalariga tanish holat. Ular asosiy xotiradan operativ xotiraga ozroq qismini olib turardi. Ishlatishardi. Bunday olib qaraganda qarzga. Endi esa shu sistemani, shu funksiyani telefonlarda qo'llashyapti. Aytaylik, sizni 64 GB doimiy xotirangiz bor. 4 GB operativ xotirangiz. O'shandan ikkisini doimiy xotiradan olib turib, bu operativ xotiraga o'zlashtirib turadi. Bu degani, sizni operativ xotirangiz 4 emas, 6 GB ni tashkil qiladi. Yana qanday qulaylik bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Juda ham katta qulayliklarga ega. Aytaylik, siz bir vaqtni o'zida birdaniga 10 ta dastur bilan ishlay olasiz. Xiaomi har doimgidek oldinda. Keyingi katta xushxabarlardan yana bittasi Vivo kompaniyasi taqdim qilyapti. Hech ham o'ylab ko'rgansizmi? Hatto xayolimga ham kirmagan. Endi Vivo kompaniyasi uchib chiqadigan kamerasini patentlab qo'ydi. Qanday deysizmi? Biz oldin har qanday kameralarni ko'rganmiz. Chiqadigan, kiradigan, aylanadigan, avtostabilizatsiyali, hamma kameralarni ko'rganmiz. Lekin uchib chiqadigan kamerani mana endi men o'zim ham eshityapman. Ideya, g'oyasi nimaga bog'liq? G'oyasi kichkinagina kvadrokopter telefonni ichiga joylashadi. Knopkani bosgan vaqtingiz u uchib chiqadi-da, sizni suratga olishni boshlaydi. Sizni yoki bo'lmasam buyruq berayotgan joyingizni. Qiziq voqea bo'ladi. Agar shamol bo'lsa-chi, uchib ketsa kerak-a? Hamma, dasturimizga qaytamiz. Xiaomi kompaniyasining, agar eslasangiz, Mi Mix Fold degan telefoni bor edi. U buni Samsung'ga bas qilib chiqargan edi. Ana endi Xiaomi bu bilan chegaralanib qolmadi. Endi esa u bir qadam oldinga tashladi. Endi telefonlari raskladushka sifatida bo'lar ekan. Buni qayerdan bildingiz deysizmi? Xitoyning patentlar byurosidan kimdir o'g'irlab, buni internetga qo'yib yuborgan. Kutamiz Xiaomi'ni. Agar o'ylaymanki, bizning dasturlarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, like qo'ying, yoqmayotgan bo'lsa, dislike qo'ying. Agar erinmasangiz, kamchiliklarimizni kommentda yozsangiz yoki sizga kerakli bo'ladigan xabarlarni kommentda yozsangiz, biz albatta o'z ustimizda ishlaymiz va sizga kerakli bo'lgan xabarlarni ishlab chiqaramiz. Siz bilan Akmaljon To'rayev va Akmal UZ jamoasi edi. Keyingi dasturimizga uchrashguncha, xayr.